Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov bu yil 74 yoshni qarshi oldi. O'zbek kinosining temir erkagi deya e'tirof etiladigan aktyor 1973-yili Olovli sohil filmidagi kichik roli bilan san'at olamiga qadam qo'ygan. U faoliyati davomida ajoyib xayolparast, Temir Xotin, Buyuk Amir Temur, Kichkina Tabib kabi turli janrdagi filmlarda suratga tushgan. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda Murod Rajabovning og'ir ahvolda ekanligi haqidagi turli xil videoroliklar tarqalganidan so'ng Daryo internet nashri u bilan suhbat olib bordi. Bir necha yildan buyon qandli diabet bilan og'riyotgan Murod Rajabov 2015-yildan buyon filmlarda suratga tushgani yo'q. Salomatligim go'xida undoq Yo'g'ida bundoq. Bundan keyin shunday bo'laverar ekan. Kayfiyatim ham doim yaxshi emas. Ayni kunlarda kayfiyatim deyarli yaxshi emas desa bo'ladi, deydi O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov. Ha deb kinolarda suratga tushaveradimi? O'ylab qarasam 25 yoshimda mashhurlikka erishgan aktyorman. O'tgan yillar mobaynida 100dan ortiq filmda suratga tushdim. Ularning yarmi davlat filmlari bo'lsa, qolgani xususiy kinostudiyalar tomonidan suratga olingan. Endi boshqalar ham chiqsin-da. Juda ko'p narsalardan dilim og'rigan. Qo'pol qilib aytganda, bugun san'at hech kimga kerak emas. Rahbarlarga-ku umuman kerak emas. Bizda san'atni qadrlaydigan odamlar juda kam ekan. Shunday zamonlarga qolib ketibmiz. Bir paytlar bunday emas edi. San'at ijodkorlarining asosiy mashg'uloti edi. Shuningdek, Murod Rajabov nima uchun rejissyorlikdagi filmlar ekranlarga chiqmay qo'ygani haqida ham gapirib o'tdi. Buning sababini kimdan so'rayman? Biladigan odamlardan so'rasam, yelka qisishadi. Indamaydi. Yoki bilsa-da, sizga aytmaydi. Nafaqat Anora, men suratga tushgan boshqa filmlar ham ekranlarda berilmaydi. Buning sababi menga ham qorong'u. Zapret juda noto'g'ri narsa. San'atkorni ijoddan ajratib bo'lmaydi. Ijodkorga erkinlik kerak, deydi Murod Rajabov bergan intervyusida. Biz ham taniqli aktyorimizni yaqin orada sog'ayib, kino olamiga qaytishini Allohdan so'rab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.